Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan biz demak, dasturchilar bilishi kerak bo'lgan narsalardan birini ko'rib o'tamiz. Xo'sh, bu nima edi? Bizga tasavvur qiling, sizda masalan kompyuteringiz internetga ulangan va bu Wi-Fi orqali ulangan bo'ladi. Agar siz boshqa bir kompyuteringizda masalan Wi-Fi'ni ulamoqchi bo'lsangiz, lekin Wi-Fi da paroli yodingizdan chiqib qoldi. Agar bunda siz Wi-Fi'ni parolini bilmasangiz qiynalasiz. Shu sababli qanday qilib biz shu Wi-Fi parolini CMD orqali ko'rishni ko'ramiz yoki shu command prompt deymiz. Xo'p, buning uchun biz demak push r tugmasini bosamiz va mana shunday chiqqan oynada biz CMD deb yozib, o'shanga o'tamiz va enter tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, command prompt ochildi. Bu yerda biz bizda qaysi Wi-Fi ila ulangan bo'lsa, mana shularning ro'yxatini birinchi ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz netshell degan nimaga o'tib olamiz? Ya'ni mana shu tarmoqning nimasi command promptdi bu. Xo'p, demak, mana netshell ga o'tib oldik. Buning uchun mana ko'rib turganingizdek, netshell deb yozishimiz kifoya. Xo'p, o'tib oldik. Endi esa bizga qanaqa Wi-Fi nimalar ulanganini, qanday Wi-Fi ile ulanganimizni ro'yxatini ko'rib olamiz. Xo'p, buning uchun biz LAN deymiz. Show profiles deymiz. Enter tugmasini bosadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, mana bizga mana shuncha Wi-Fi ga ulangan ekanmiz. Bizda demak hozir o'zimizning kompyuterimizga qaysi Wi-Fi ulangan bo'lsa mana shuni parolni ko'rmoqchi bo'lsa, demak ko'rib turganingizdek bizda devboy degan mana shu Wi-Fi ga ulangan ekanmiz. Mana shu devboy deb ulangan Wi-Fi bizni parolni ko'rishimiz kerak. Buning uchun biz demak mana shu yerdan devboy degan ismli parolni kiritamiz. Xo'p. E'tibor bering, buni kichkina va katta harflari qanday yozilgan bo'lsa, xuddi shunday olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun bundan qilamiz. LAN show profile name tenglik belgisi qo'sh tirnoq va ichiga bo'yanki, demak, Wi-Fi nomi devboy devboy tag os kichkina bo'ldi. Xo'sh, va key deymiz. Clear deb yozamiz. Va enter tugmasini bosadigan bo'lsak, bizaga mana shu, demak, devboy haqidagi ma'lumotlarni keltirib chiqaradi. Va bu yerdan biz security settings degan menyusiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda key content, mana shu key contentni bizaning qanday qilib parolni nima deb yozilganini ko'rishingiz mumkin. Demak, bu war stars 2022 deb yozilgan ekan. Bizdan demak, mana shu Wi-Fi'imizning paroli mana shunday ekan. Bu misolda siz ham qaytarib tekshirib ko'ring. Agar video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa kommentariyada izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarga uchrashguncha xayr, sog' omon bo'linglar.